Yo'q, otingiz nima dedingiz? Biznikimi? Yorug'bek. Nima degani u? Yorug'lik. Endi o'sha Yaxshilik ulashaman ko'pchilik. Yorug'bekni Ha. hozir Yorug'bek qilib qo'ysak nima bo'ladi? Endi u ko'ngilga bog'liq. Masalan deylik. Ertaga ko'ngil og'rib qolsa, Xo'p. Ya ko'ngilga bormaydi. Masalan, jog'dan qaytadi. Aha. Da ko'ngilgacha bormaydi. Sidirib urish kerak edi, endi sidirib. Ha. Bu juda yomon odat. Bu juda yomon odat. Sabab To'g'ri urib qo'yavering. qanday? Sidirsangiz ko'pchilik ko'p joylar lat yeydi. Shuning uchun bir-birimizdan mehrimiz qolmasin. Masalan, siz ham mana boksyor Ha, to'g'rimi? boksyor deyishadi. Ha, mana shabada bo'lib ketdi. Yuz ko'p. Yomon shabada bo'lib ketdi. Kimdir keldi. Masalan, anaqa Yo'q, masalan, men bor. Chalqan chiqib turib, pastdan Ha, mana. Talcho'k qilaman. Ha, xo'p. Qadolar o'sha mahalda qolgan. Qado. Venaga uraman aka. Yo'q, e. Pastdan. Talcho'k bilan uraman, namtga uraman. Yo'q. E. Qon bor-u, Ha, favvora bo'lib otiladi. yo'q. E. Bo'lmasa bitta trenirovka qilib ko'rmaymizmi? Hozir to'sib berishi mumkin sizni. Xo'p, qarang. Urinda bo'lib qolasiz aka. Xo'p, man qarang. Mana shuni to'saman, Ha, to'saman. Bunaqasi. Ha, любой to'saman. Bunaqasi. Ko'ryapsizmi qanaqa? Ha, ha. Brusli qanaqa qandoshlaring? Brusli bizga hamma tomondan urib. Ha, yaxshi. Hammangizniki yo'q. Ha, Ha? bittalarimiz, singillarimiz Bu nima o'sha mahallada qilganda? bordi, keldi qilish. Endi hozir yo'qolib ketdi. Nimaga? Qayerga qo'yilganini ham bilmayman. Ye. Brusli. Lekin birga ancha katta bo'ldik. Oo. Buni xotlarda o'sha olgansizda nimada? Ko'p yashar ekan, ko'p yashayapman ekan men. Siz o'sha. Bo'lmasa o'tib ketganiga ancha bo'lgan bo'lsa. Ular hech narsa emas menga. Yo'q. E. Buni Yugurib kelsangiz, Buni yugurib kelsangiz. Bo'ldi aka.